Akam kanalimizning aziz va qadrli obunachilari. Bugun sizlarga taqdim etadigan she'rim Toshday qotib ortingga qaytmagin qizim deb nomlanadi. Albatta, har bir ota-ona farzand dunyoga keltirar ekan mana shu farzandini baxti kamolini ko'rishni orzu qilib yashaydi. Va mana shu orzular ro'yobga chiqsa, ular o'zlarini dunyodagi eng baxtli ota-onalar deb hisoblashadi. Eskidan qizlarimizni turmushga berayotgan paytda ortidan tosh oting, qaytib kelmasin degan gap bor. Mana shu toshni otilishini sababi qizlarimiz borgan joyda tinib-tinchib, ortiga yig'lab qaytib kelmasligi uchun tosh otlar ekan. Qizini turmushga berayotgan onalarni qalbidan o'tayotgan mana shu chiroyli so'zlarni she'r qilishga harakat qildim. Ozmi ko'pmi xatolari bo'lsa, albatta uzr so'rayman. Sen tug'ilding, orzularim osmon bo'ldi. Xuvillagan bog'larim gullarga to'ldi. Gulim, seni avaylab asradim o'zim. Toshday qotib ortingga qaytmagin qizim. Yor-yor aytib bag'rimizni tilib ketdilar. Bog'imdan eng go'zal gulim uzib ketdilar. Ey Tangrim, mening ham yorug' qil yuzim. Toshday qotib ortingga qaytmagin qizim. Onangni orzusin oqlagin qizim. Mehringni shularga bog'lagin qizim. Sen mening baxtimsan. Sen qaro ko'zim. Toshday qotib ortingga qaytmagin qizim. Qaynotang ota, qaynonang ona bilgin. Qo'lingdan kelgancha xizmatlarini qilgin. Bu mening sen uchun onalik so'zim. Toshday qotib ortingga qaytmagin qizim. Dunyodagi bor baxtni senga tilayman. Tangrimdan senga qizim o'g'il so'rayman. Shu bog'ingda qolgin. Aslo so'nmagin gulim. Toshday qotib ortingga qaytmagin qizim. Ilohim, har bir ota-onaning qizlari, o'g'illari hamisha baxtli bo'lsin. Uzatgan qizlari esa hech qachon ortiga qaytib kelmasin. Tushgan joyida toshday qotsin.